Aloqida iftorligi oshqozonga botmaydigan ovqat qilishni o'rgatmaganmisiz qizingizga? Boplab tashlayman. Tuxum, терка dan chiqqan piyoz, non talqoni, ozgina фарш, ta'bga ko'ra ziravorlar. Yaxshilab aralashtirib, urib pishitib olamiz. Tuxumni tuz bilan atalab, tuxumli блинчик qilib olamiz. Bu yerda bo'lsa yurakchani bosadigan joyi, chunki sizlarga o'zimni mahoratlarimni maqtanmoqdaman. Umuman yopishtirib qo'ymaydigan garnet folgasini olamizda, videoda ko'rsatilgandek kesib olamiz. Перчатка ham даже розовый derdinglar-yu, mana qizlarjonlar, garnetdan olaman shu розовый перчатка larimni ham. Yig'ilish jarayoni, yaxshilab ahamiyat berib turinglar. Начинка siga pomidor, сыр, ko'k piyozdan foydalanib, ehtiyotkorlik bilan bunaqasiga o'rab olamiz, folga ichida qolib ketmasligi kerak. Процесс juda ham oson. 200 gradusda 30 minut духовка ga boramiz. Shunaqa сочный bo'lib chiqadi. Garniriga kartoshka fri, guruch, salatiga chala olib qo'yardim. Bilasizlar-yu, yurakchani bosib qo'ysanglar, qanaqa ko'nglim ko'tariladi. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Olinglar. To'xtanglar, to'xtanglar. Garnetni to'g'ri folgasi haqida aytib bermanman. Garnetni folgasi 3 ta размер li. Men sizlarga eng kattasi bilan eng kichkinasini ko'rsatdim. Hozir sizlarga mana ko'rib turganinglarda umuman yopishib qolmagan, bir xil folgalarga yopishib qoladi, lekin именно garnet folgasida umuman unaqa bo'lmaydi. Uzum Marketdan xohlasangiz uyingizni yaqinidagi magazinlarga kirib, bemalol garnet mahsulotlarini topishingiz mumkin. To'g'risini aytaman, tavsiya qilaman.